Assalomu alaykum. Tabiiy asal Jahongir asalchi obunachilari, yaxshimisizlar, salomatmisizlar? Mana, zakazlarimiz davom etyapti. Майский yantoq asallarimiz hammasi sifati eng zo'r asallardan, kilo 15 kilodan har bitta chelakka chiqarib yuboramiz. Mana, 15 kilodan, 15 kilodan har bitta klientlarimizga, obunachilarimizga asallar savdosi avjida. Cho'ldan olingan майский yantoq asali shu yil yangi hosil, kilo 80 mingdan. Оптом ga 70 mingdan. Qancha olsanglar, telefon qilasizlar. Manzilimiz Qarshi shahar, поселка Mexanizator. Xohlasanglar, Orzu bozorda ham точка m bor. Bu Qashqadaryolik obunachilarim uchun O'zbekiston bo'yicha ham доставка chiqarib yuboraman. Xohlasanglar, mana, boshqa obunachilarimiz, klientlarimiz uchun uzoqroqqa ketishgan, Rossiya баклажка solib sinmaydigan idish deydi. Баклажка larga ham solib chiqarib yuboramiz. Hammasi sotilgan. Supermarketlar, magazinlar uchun ham klientlarimiz bor. 1 kilolik, har xil grammlar qilib o'lchab sotaveramiz. Asal kerak bo'lsa, obuna bo'lib qo'ying, layk bosing Jahongir asalchi. Bundanda ko'proq asal narxni ham yengil qilib beramiz, sifatini ham g'irromlik yo'q. Eng zo'r asal kerak bo'lsa, Jahongir asalchi obuna bo'lib qoling. Sog' bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.